emas, ko'zimning nuri onamdur. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Yongilamdan hech chinmagan, allolatini bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdur. Qalbimda tilagim bidor, ona jonim rahmatning bor, yuzari nurli onam bor. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdur. Ko'zimning nuri onamdur. Suvali qasidan qo'yiring. Assalomu alaykum barchalaringizga, Allohimga shukrona bo'lsinki, mana bugun bir hayisli barokatli kunlarni birida Allohim nasib qildi onajonimizni shukrona kunlari bilan tabriklagani. YouTube'da Elmurod Muqiyev kanali kutilmagan sovg'a loyihasi jamoasi hamda o'g'illaringiz Alisher akamiz, Ashur akamiz, Azamat akamiz, Otaxon aka, Serxon aka, qizlaringiz Xoldon opa, Toza gul opa, Bodam gul opa, nevaralaringiz Sunnatjon, Sobagul, Xon, Sitoraxonlar nomidan kelganmiz. Jamiki kelinlar, farzandlar, nabiralar nomidan onajoncha yuragidan sizni tabriklaymiz. Farzandlar qo'yamiz. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Allohim nasib ki mana bugun farzandlarga bir chiroyli ta'lim tarbiya bergan ekansizki, ular shunaqa chiroyli gapirgan. Onajonimiz uchun ko'plab surprizlar kutdingiz, bunaqasini YouTube'da endi ko'rishimiz, biz ham shunaqa qilaylik deb havas qildik. Onajonimiz bizni jannatimiz bo'ladi, bizni baxtimizga loyiq son bo'lsinlar, bizni farzandlarimizni baxti kamolida to'y tomoshadagi bosuvimiz onajonimga nasib qilsin deb chiroyli niyat qilgan. Onajon, kim farzandlar yana bir chiroyli niyatlari bor ekan. Alloh nasib har bir farzand bo'ladiki, o'zini esini taniganda so'rasangiz, onajoniga nima deb qilasan desa, Alloh nasib qilsa onamni baytullohlarga ko'tarib oboray deb niyat qiladi. Alloh nasib onajon farzandlarim chiroyli bir niyat qilgan ekan. Alloh nasib qilsa onajon kelasi yil onajonimizni hech bo'lmaganda umra safarlariga yuborib hojatxona qilish farzandlarga nasib qilsin deb so'rayman degan. Alloh nasib o'sha niyat istak negizida keling opajon. O'sha niyat istak negizida onajonim siz uchun islomdagi muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitoblari, Zamzam suvlar, suvoq, mushtlar, chiroyli joynamoz olib keldi. Mana kam qilsa bitta niyat qiling. Qancha so'ramas, Allohni nasib qilasin, baytullohlarga taom qilish nasib qilgan bo'lsin. Farzandlar so'ragan qo'shib, onam kasalman demang degan chiroyli qo'shiq. Onam kasalman demang, onam kasalman demang, qolayonman demang, ado bo'lmang. Jonim jahonim mening, yuray qonim mening, suni bo'lyapman demang, tamom bo'lmang. Siz qalbim ingursiz,
Anadan hiç kesal kesal deme. Allah nasip farzatlandı baktığı daim sağ olup. Bahsediyoruz anacanım sizce nasıl projeyle gelmesi? Misafirliğe oğullarıyız, nümereleriyiz. Ensi ülkemiz, otofon ülkemiz, sünnetçi ülkelerimiz. Ülkümüz kıldı bir çoğalı kuşluk, bir çoğalı şiir söyleyen misafirler hakkında. Bu şiir, bu kuşluk anacansız cümleleri. Soğun çıkı künüm var anem. Dertleş gelir künüm var anem. Mehribonim, jannatim mening. Sizdan bo'lak kimim bor ona? Soyamdek yonimda yurguvchi kim bor? Siz kabi qadrimga yetguvchi kim bor? Allohdan umringni so'rayman men bor. Sizdan bo'lak kimim bor ona? Baxt izlab mana dunyo kezdim. O'zga yurtlarda qadringni sezdim. Hayot tashvishdan juda ham bezdim. Sizdan bo'lak kimim bor ona? Rızkım kereyi de misafir buldum. Mehnetten olmadım, sağınçtan oldum. Sizden de sağınım, sağınçtan soldum. Sizden dolayı kimim var? Anacağımız için misafir pazardan normalen çıvaylı güllerini hapsiyamız var. Çıvaylı olsun. Çok salamat olsun. Tamam,
qashang, baxtli bo'ling. Qarsak qilib qo'yamiz. Onamning farzandlari ham shunday bo'lsa kerak, hammamiz sog'liklaman, sanaymizcha kelinglar ham. Xola, keyin sizga chiroy deb niyat qilingki, undan keyin farzandlardan istamiz. Mana bugun qarasimiz to'g'ran qilar ekan, to'g'ran qilgan tabriklaymiz akasining nomidan. Bolalarga bosh bo'lsin, yuzlarga kirsin, nasib qilsa. Hamisha sog'-salomat o'ynab yurib, nevara chevaralarni tabriklaymiz. Farzandlardan ham bir chiroyli niyatlar istaylik. Farzandlar hamma yo'q sizlarmi? Farzandlar hamma sizlarmi? Qizlarni hatto bir suvga bo'lsa-da, kelinglar ham chiroyli niyat aytamiz. Yuraydagi eng chiroyli. Assalomu alaykum, sizlar yaqindan kelgan mehmonlarim, mehmonlar, qarindoshlar, takozalar, yerdagi hammalarimiz, kelinlar, hammalar, sog'-salomat kelgan bizlar uchun rahmat. Bugun onamizning tug'ilgan kuni ekan, tavallud ayyomi ekan, 67 yoshi bilan tabriklaymiz. Nasib qilsa, hamma yaxshiliklarimizga bosh bo'lib yuringlar. Sog'-salomat bo'lib yuring. Baxtimizga. Hamisha yomon kunimiz ham shunday xursandchilik bilan o'tsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Mana bugun onajonimning tug'ilgan kuni ekan, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa, doim boshimizga bosh bo'ling, dunyo turguncha turing. Xayrsiz sanib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Mana tug'ilgan kuningizni tabriklayman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Qarsak olib qo'yamiz. Endi hech kim chekka turmaydi, nabiralar mayda sayda hammamiz o'ynaymiz. Onaxonimiz shuhrat chiqishlarimiz bo'lmoqda. Yana so'zlar bermaydi. Bo'l, shuna beraveramiz. Mayda bayda keng keng bitta. Assalomu alaykum hammalaringizga. Yaxshimisiz? Guljon, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Umringiz uzoq bo'lsin, farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling va bizlarni ham baxtimizga sog' bo'ling. Dunyo turguncha turing, hoji onalar bo'ling. Inshaalloh. Qarsak chalamiz, endi o'ynaymiz. Ketdik shohiga. Yeah.
manda, ezalara yuzlarni baxtas manda, yuzlar manda, sevgan manda, sana yuzlarim, elbas manda, yozim shunday yuzlarni shaydas manda, shaydas manda, daragaya daragaya Yeah.
Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsayamki hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin, farzandi baxtini albatta ko'rsin, yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda. Onajonim bor hayotda. Yashash boshqacha.